Navbati bu nima deysiz? Maktab o'quvchilari. Bolalar, aql taqil qilmalaring. Assalomu alaykum, doda, tuzukmisiz? Kelinglar, bolalar, nima gap? Dodajonim, mana shu списка dagi narsani bitta yig'ib bering. Ha, dam olishmi bugun a? Ha, doda, bolalar bilan bugun такой qizlarni olib olib, dachaga chiqib bir dam olib kelaylik, charchadik odam ishdan. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Mana, sizlardan 210 ming. 210 ming. O, 10 minglaring yo'qmi? 1000 so'm bor. Iy, solib qo'yinglar, jinni. Doda, 10 ming erta tog'dan qaytayotganda tashlab ketamiz. Bo'ladimi, mana 200 ming. Bo'ldi, bo'ldi, bexijolat, bexijolat. Lekin hali ham kech emas, yuring, qizlar bor. Ay. Keyingi safar siz bemalol borib dam olib kelavering. Bo'pti, o'zingiz bilasiz. Rahmat, doda, ko'rishamiz. Ona, man keldim, Beltepa 11 mi? Ha, bolam, o'sha uy. Qizni ko'rdim, qiz menga yoqdi. Faqat sen qizni kirib adasi bilan gaplashib chiqsang bo'ldi. Kimdir bormi? Assalomu alaykum. Keldim man. Iya, keling, kuyov bola. Doda, kechagi 10 ming. Rozi bo'lasiz. Men ketdim.